Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan Toshkent Irrigatsiya qishloq xo'jaligini mexanizatsiya muhandislar institutida ning traktor avtomobillar kafedrasida termodinamika issiqlik uzatish asoslari fani bo'yicha bu hosil bo'lish termodinamik jarayonlari mavzusida men Nuriddin Ikrom Rajabovich sizlarga ushbu mavzuni bayon etaman. Demek, hurmatli talabalar, biz bu hosil bo'lish termodinamik jarayonlari mavzumuzda quyidagi 3 ta savolda ko'rib chiqamiz. Suv bug'lari va uning asosiy xususiyatlari, bu holatni o'zgarish diagrammalari, nam havoning xususiyatlari haqida fikr mulohazalar yuritamiz. Demek, ushbu slaydimizda biz ushbu mavzuni yoritish uchun kerak bo'ladigan foydalangan adabiyotlarimiz va siz ushbu mavzu bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlar olishlari uchun adabiyotlar tahlilini keltirdik. Hurmatli talabalar, biz o'tgan darsimizda termodinamikaning 2-qonuni, mazmun mohiyati haqida fikr mulohazalar yuritgan edik. Ushbu mavzumizga bog'liq holatda o'tgan darsimizni biroz takrorlay olamiz. Mana bizda birinchi grafikimizda keltirilgan Karnot sikli. Karnot siklining mazmun mohiyati shundan iboratki, demak, sistemaga berilgan issiqlik miqdori shu sistemadan chiqariladigan issiqlik miqdorlar nisbati bilan baholanadi va uni termik foydali koeffitsienti 1 minus Q2 taq sistemadan chiqadigan issiqlik miqdorining beriladigan issiqlik miqdori nisbati bilan belgilanadi. Hurmatli talabalar, shundan ko'rinib turibdiki, demak, sistemaga berilgan issiqlik miqdorimiz birdan termik foydali birdan past bo'lar ekan. Endi mana bizda hozir shu sistemada harorat birligida o'lchaganda ham, demak, bu o'sha harorat berilgan issiqlik miqdori tashqi atmosferaga chiqib ketgan harorati bu birdan kam miqdorda bo'lar ekan. Hurmatli talabalar, TS diagrammasi, demak, entalpiyaning harorat birligida o'zgarish jarayonini biz TS diagrammasi bo'yicha tahlil qilganimizda, sistemaga beriladigan issiqlik miqdori bu 2-3 nuqtalar orasida sistemaga issiqlik miqdori berilgan holatda va ushbu sistemadagi chiqib ketish holati esa mana bu yerda 4-1 nuqtalar orqali chiqib ketyapti. Demak, ushbu holat bizga shuni izohlab beradiki, demak, beriladigan issiqlik miqdorimiz haroratga bog'liq ravishda o'zgarishini yoki haroratni o'zgarishi bilan bog'liq ravishda entalpiyani o'zgarishini izohlab beradi. Demak, biz ushbu slaydimizda suv bug'ining va uning asosiy xususiyatlari haqida fikr mulohazalar yuritamiz. Demak, suvning suyuq holatidan suv bug'i holatiga o'tishi bug'lanish deyiladi. Suvning bug'lanish aylanishi 2 xil yo'l bilan bo'lishi mumkin. Bug'lanish va qaynash jarayonida amalga oshadi. Bug'lanish bu qanday holatda biz ko'z oldimizga keltiramiz. Suyuqlikning ochiq turdagi yuzasidan har qanday haroratda otilib chiqayotgan molekulalarni hisobga olinadi. Bu degani, demak, suyuqlikda sirti bo'yicha, o'sha ochiq turgan yuza bo'yicha chiqib ketayotgan molekulalarni hisobga olinadi. Qaynash esa butun suyuqlik hajmi bo'yicha bo'ladigan jarayonni izohlab beradi. Fizika kursidan ma'lumki, suyuqlikning qaynash harorati uning turiga va asosan muhit bosimiga bog'liq bo'ladi. Mana misol uchun suv tog' sharoitlarida, ya'ni muhit bosimi past bo'lgan 100 gradusdan ancha past haroratlarda qaynash ketishi ma'lum. Bu demak, tashqi atmosferadan bosimining pasayishi hisobiga, demak, tog' sharoitlarida suv bug'i 100 gradusga yetmasdan qaynab ketadi.
Bunun suyuqlikka aylanış jarayoni kondensatsiyalanish deyiladi. Bunda hosil bo'lgan suyuqlik kondensat deb yuritiladi. Distirlangan suv, yomg'ir va qor suvlari ham kondensatlar hisoblanadi. Hurmatli talabalar, muhitga otilib chiqayotgan molekulalar sonini suyuqlikka qaytib tushayotgan molekulalar soniga tenglashganda dinamik muvozanat sodir bo'ladi. Bu holatdagi bug' to'yingan bug' deb ataladi. To'yingan bug'ning zinchligi maksimal bug' zinchligiga egadir. Bug'ning to'yingan holatiga kelishi muhitning haroratiga bog'liq bo'lib, har bir muhit harorati uchun to'yinish harorati mavjud bo'ladi. Hurmatli talabalar, shuning uchun to'yingan bug' mayda suv tomchilari va tomchilari bo'lib, bunday bug' to'yinmagan bug' deyiladi. Agarda hurmatli talabalar to'yinmagan nam bug' haqida fikr yuritganimizda, bug'lanish jarayonida muhitga otilib chiqayotgan molekulalar o'zlari bilan suvning mayda tomchilarini ham olib chiqish mumkin bo'ladi. Bunda shu holatda biz to'yingan nam bug' deb ataymiz. Agar bug'lanayotgan suvning ustki qismi chegaralangan, aytaylik, qopqoq bilan yopilgan bo'lsa, ma'lum sharoitda suv tomchilari qolmaydi. Bunday sharoitdagi bug' quruq to'yingan bug' deb yuritamiz. Endi hurmatli talabalar, ko'pincha bug' tarkibidagi ma'lum miqdordagi suv tomchilari bo'ladi. Shu sababli bug'lar uchun quruqlik darajasi degan tushuncha kiritildi. Agar bug' uchun quruqlik darajasi 0,9 bo'lsa, buning mazmuni bug'ning tarkibida 100% suv tomchilari bor degan bo'ladi. Izoh beramiz. Bug' moddaning gaz holatiga da bo'lishi oddiy ko'z bilan ko'rinmaydi. Agar bug'lanish jarayoni ko'zga ko'rinayotgan ekan, demak bug' tarkibida suv tomchilari bor bo'ladi. Biz shu suv tomchilarini ko'ramiz. To'yingan bug'ning haroratini yana oshirsak, ya'ni qizdirsak, o'ta qizigan bug' hosil bo'ladi. O'ta qizigandan keyin bug'ning to'la gaz holatiga o'tish jarayoni amalga oshadi. Hurmatli talabalar, demak, ichida biz mana shu slaydlarimiz, bu keyingi slaydimizda keltirayotganimiz suv bug'i uchun PV diagrammasini biz izohlab beramiz. Ichida qo'zg'aluvchan porshin joylashgan silindr ichiga suv qo'yib isitmoqdamiz. Demak, biz qo'yib shu suvni isitish jarayonini amalga oshiramiz. Bunday sharoitda gaz bosimlari ortishi sodir bo'lmaydi. Ya'ni jarayon izobarik jarayon davom etadi. Rasmda ham juda shu jarayonni juda aniq izohlab berilyapti. Porshin ustiga qo'yilgan toshlar suyuqlik tepasiga muhit bosimini orttiradi. Ya'ni muhit bosimini orttirdi. Ya'ni P2, P3 sharoitlar hosil qiladi. Hurmatli talabalar, bug' holatini o'zgarishni diagrammalarida suv bug'i uchun PV diagrammasini biz izohlab o'tamiz va bu quyidagicha holatga keladi. Agarda PV diagrammamizda suv bug'idagi PV diagrammasimizda buni mos nam nuqtalari o'zaro birlashtirsak 3ta chiziq hosil bo'ladi. Demak, shu 3ta chiziqni biz quyidagicha atab o'tamiz. Birinchisi A nuqtalar birlashtiruvchi chiziq sovuq suv chizig'i hisoblanadi. Ikkinchisi B nuqtalarini birlashtiruvchi chiziq esa bu issiq suv qaynash boshlanishi quyi chegarasi deb ataladi. C nuqtalarini birlashtirsak, agar biz C nuqtalarini birlashtiradigan bo'lsak, chiziq qaynash bug'lanishning tugash chizig'i deb yuritiladi. Demak, shundan ko'rinib turibdiki,
bug'lanish jarayonida suvni biz 3 ta asosiy qismga egallab olib, birinchisida o'sha sovuq suv qismi, ikkinchisi esa qaynashning boshlanish quyi chegarasi, uchinchisi esa yuqori chegara chizig'i, ya'ni bu qaynash, bug'lanish, tugash chizig'i ham deb atashimiz mumkin bo'ladi. Şimdi o'zgarmas hajmdagi issiqlik beriladigan siklda biz o'rganib chiqadigan bo'lsak, hurmatli talabalar, quyi va yuqori chegara chiziqlari o'zaro kesishgan K nuqtada, quyi va yuqori chegaralar kesishgan K nuqtada kritik nuqta deb ataladi. Demak, suv uchun bu kritik nuqta, demak P barobar 220 barrelga teng, ya'ni 225,5 atmosferaga, kritik temperaturamiz esa bu 647 Kelvin yoki 374 Selsiyga teng bo'ladi. Demak, solishtirma hajm bu vaqtda 0,1003 metr kub kilogram kritik holatdagi suyuqlik uchun bug'lanish va suyuqlikning xususiyatlari bir xil bo'ladi deb qabul qilinadi. Uchta chizig'imizda ushbu holatlar uchun biz ham diagrammamizdagi chiziqlarni uchga bo'lib oldik va ularni quyidagicha to'rt qismga ajratib boshladik. Sovuq suv qismi, issiq suv qismi, qaynash boshlanish qismi, o'ta qizdirilgan bu qismlarga aylantirib oldik. Demak, bunda shunday xulosa qilinishimiz mumkin: quyi chegara chizig'ida bug'lanish boshlanadi. Bug'lanish quruq x 0 ga teng bo'lgan holda yuqori chegara chizig'i bug'lanish tugaydi. Bug'ning quruqlik darajasi esa x barobar 1 ga teng, ya'ni 100% bug' hosil bo'ladi deb tushuncha hosil qilamiz. Hurmatli talabalar, agarda ushbu jarayonni biz suv bug'i uchun TS diagrammada ko'rib chiqadigan bo'lsak, demak TS diagrammada ushbu jarayon aks ettirilgan bo'lib, unda qanday jarayon hosil bo'ladi? Demak, birinchi, qaynashgacha isitish uchun sarflanadigan issiqlik miqdori. Endi ikkinchisi, BCC esa izobarik qaynash jarayonida bo'lib, bir vaqtning o'zida izoterma bo'lib ham hisoblanadi, chunki qaynashning boshlanishidan tugagunicha suv harorati o'zgarmaydi. Keyingisi esa ushbu jarayonimizda G yuza bo'yicha belgilayapti. Keyingisi biz ushbu jarayonni agar e'tibor beradigan bo'lsak, to'yingan quruq bug', o'ta qizigan bug' hosil qilish uchun beriladigan qism miqdori hosil qiladi. Demak, bizga asosiy berilgan issiqlik miqdori uchga ajralib, bularning, demak, birinchi qizigancha, undan keyin qaynash jarayonida, o'ta qizig'i jarayonida issiqlik balans tenglamasi hosil qilamiz va bizga asosiy beradigan foydali ishi o'sha o'ta qizigan bug'ga berilgan issiqlik miqdorimiz tufayli o'sha ishchi gazimiz ish bajara bera oladi. Suv bug'i uchun HS diagrammasida tahlil qilganimizda O nuqtadagi chiqayotgan izobar chizig'i X1 chizig'igacha, demak izoterma bilan birga keladi. Yuqori chegara chizig'i X1 tengdan keyin izobar chizig'i yuqori tik ko'tarila boshlaydi. Izoterma chiziqlari esa pastroqqa qarab og'ib ko'tariladi. Rasmda ushbu holatni biz izohlab berib ganimizda shunday holat yuz beradiki, demak C sistemasida o'tish uchun olingan qiymatlar 1 kilokaloriyamiz, demak 4,9 kilojoul ko'paytirsak, demak biz C sistemasi bo'yicha, bizda hozir berilgan rasmda kattalik MGS sistemasi bo'yicha berilganligini ko'rib turibmiz. Demak, hurmatli talabalar, nam havoning xususiyatlariga e'tibor berganimda, suv bug'i bilan havoning bunday mexanik almashinishi nam havo deb ataladi. Dalton qonuniga ko'ra nam havoning bosimi quruq havo partsial bosimi bilan bug'lanish partsial bosimining yig'indisiga teng bo'ladi.
Demek bir yerde PB nam havanın barometrik bosumu, PH quruq havanın partsial bosumu, PB su buğunun partsial bosumunun yığındısından ibaret bo'ladi. Agar nam hava tarkibidagi su bug' qizigan holatda bo'lsa, uning zinchligi quruq to'yingan bug' zinchligidan ozroq bo'lib, bug'ning bosimi PB hamda to'yinish bosimi PT'dan kamroq bo'ladi. Bunday havo namlikka to'yinmagan hisoblanadi deb yuritiladi. Agar nam havo tarkibidagi quruq to'yingan bug' bo'lsa, uning zinchligi P B baro PT bilan belgilanadi. Ya'ni o'sha biz izohlab o'tganimizdek, bug' bosimi va to'yinish bosimlarining o'zaro tengligi bilan isbotlanadi. Ya'ni bug'ning zinchligi to'yinish zinchligi bilan barobar deb olinadi. Bu holatda quruq bug'ning partsial bosimi shu harorat uchun to'yinish bosimiga teng bo'ladi. Bunday havo namlik to'yinganligi bo'lib, tarkibidagi shu sharoit uchun maksimal suv bug'i mavjud bo'lishini izohlab beriladi. Hurmatli talabalar, suv bug'ining partsial bosimi P to'yinish harorati shudring nuqtasi deb yuritiladi. Shundan harorat sal pasayganda havoda suv kondensatlanish, ya'ni shudring tomchilari hosil bo'ladi. Demak, biz mutlaq namlik holatini 1 metr kvadrat 1 metr kub yuzey uchun hisoblab olishimiz mumkin. Nisbiy namlikni esa massa birligida hisoblab olishimiz mumkin. Namlik miqdorini demak 1 kilogram quruq havo suv bug'ining 1 kilogrammlarda ifodalanganda quyidagicha tenglamamizda ifodalanadi. Nam havonun gaz doimisi va entalpiyasi haqida fikr mulohaza yuritganimizda, nam havo ilgari aytib o'tganimizdek, havo va bug' aralashmasi bo'lgani uchun gaz aralashmasi uchun universal gaz doimisi ifodasini biz quyidagi tengligimizda keltiramiz. Demak, nam havoning entalpiyasi quruq havo entalpiyasi bilan dK quruqlik darajasi suv bug'i entalpiyasining yig'indisidan iborat bo'ladi. Demak, uning energiyasi miqdori yig'indilardan iborat holatda hisoblab topiladi. Nam havo uchun HD diagram quruqlik darajasi bilan bog'liq holatdagi diagrammani Ramzin tomonidan ishlab chiqilgan bo'lib, bu yerda o'sha berilgan quruqlik darajasi yoki bug'ning entalpiyasi yoki namlik darajalarini va haroratga bog'liq holatdagi umumiy funksional grafigi keltirib chiqarilgan. Bizga agarda shu parametrlardan ikkitasi ma'lum bo'lsa, xohlagan qolgan parametr suv bug'ining parametrlarini hisoblab topish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Umuman olganda, ushbu mavzumizni o'rganishimizdan maqsad suv bug'ining parametrlari o'rganishimizni asosiy mazmun mohiyati bizni texnikamizda qo'llanish darajasi vaqtida suv bug'i qanchalik quruqlik darajasi yuqori bo'lsa, quruq holatda bo'lsa, u shunchalik yuqori quvvatga ega bo'lishi haqida fikr yuqori entalpiyaga ega bo'lishi haqida fikr mulohazalar qilinadi. Hurmatli talabalar, ushbu mavzumiz bo'yicha nazorat savollari keltirilgan. Siz o'qib ushbu nazorat savollariga tayyorgarlik ko'rishlaringizni so'raymiz. Agarda ushbu mavzumiz bo'yicha savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, bizni elektron pochta manzilimizga bo'yicha yo'natishingiz mumkin. Ushbu savollaringizga to'laqonli javob beramiz deb ishontiraman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.